azizlar bugungi o'rganadigan grammatikamiz neyo qo'shimchasi hisoblanadi savol tug'ilishi mumkin neyo nimalarga qo'shiladi yo holat fe'li harakat fe'li hamda ida bilan tugadigan otlarga qo'shiladi ushbu grammatik qo'shimchamiz o'zbek tilida tarjimasi nima nümə, nimadir ekan ku deb tarjima qilinadi odatda his hayajon gap hisoblanadi ya'ni biror bir narsadan hayratlanganda ishlatiladi faraz qiling masalan bizda kada degan fe'l bor mokta degan fe'l bor bular harakat fe'li hisoblanadi mm -hmm. xuddi shunday holat fe'llarida de, yeppida degan holat fe'limiz bor chiroyli degani chakda degan holat fe'limiz bor bu kichkina degani va qo'shilish qoidasi unli yondoshga qaramay qo'shasiz ya'ni 받침이 있어도 없어도 내열을 동사 뒤에 형용사 뒤에 붙일 수 있습니다. 예를 들면 가다라는 동사가 있는데요. 가다라는 동사에서 우리가 가를 일단 음, 받고 가 다음에 내열을 붙일 수 있습니다. 그리고 가네요, 가네요, 먹다, 먹다에서 먹 뒤에 올수 있으니까 먹네요, 먹네요라고 될 거예요. 이 m 카다필 다르다, 가네요, 불하다, 모카필다, 몽네요, 쉬길다, 기라다. 우리 친구가 한국에 가네요. 우리 친구가 한국에 가네요. 마나 노스름 가리기 기태에 이한 이케한 기태 앞에 이케한 뒤탈지막 쎄센 불하다. 자 여기 지금 연습문제가 남았는데 연습, 연습 문장들한번 한 읽어봅시다. 어느 날씨가 춥네요. bugun obu havo sovuq ekanku ya'ni siz ichkarida turib tashqaridagi ob havo ko'zingizga issiq bo'lib ko'rinadi tashqariga shunday chiqsangiz ob havoni salqinligini sezasiz bugun obu havo sovuq ekanku deb hayratlanganda ishlatasizchingu ando'stim koreyaga ketgan ekanku ya'ni siz do'stingizni koreyaga ketganligini bilmadingiz o'tgan zamon qo'shilyapti birinchi kada fe'lida ya'ni atta otta undan keyin neyo qo'shimchasi qo'shilyapti. mana bu yerda o'sha idali uh, otga qo'shilyapti

harakat fe'llariga qo'shiladi ushbu qo'shimcha hozirgi zamon davom fe'li qo'shimchasi pacchimi sodo obsodo go itaril puchlsiida itarani tong saril isoyo rago yong tero akusisoyo demak goitamiz pacchim bormi yo'qmi unlimi undoshmi fe'lga erkin qo'shiladi va itta degan fe'limizni biza issoyo shaklida keltiramiz 예를 들면 첫 번째 가다라는 동사가 있는데 가고 있어요라고 바꿨어요. 그 다음에 가다 뭘먹에야 돼? 가고 있어요. 머리에 반. 두 번째 동사는 먹다라는 동상대에 먹고 있어요. 이에 반. 저는 신문을 읽고 있어요. 미엔까지에 다는 우기리에 반. 가르키았다. 아이는 호즈바젤게인데 실라다스. 친구가 한국에 가고 있어요. 도스듬 가리에게 머리에 합 ya'ni ayni daqiqada do'stingiz samolyotni ichida bo'lishi mumkin ada keyingi gapga qarayapmizdemak bu gapimizda salgina uni tuzilishi o'zgardi ya'ni isoyodi biz hozirgi zamonda tuslagan dik bu gapda issoyo iso soyo shaklida -so tushlanyapti

저는 친구하고 어제 치고 있었어요. 그래서 전화를 못 demak agar ushbu gaplarimni tarjima qiladigan bo'lsam man bir talabaga telefon qildim talaba telefonni ko'tarmadi bugun o'sha talabadan so'rayapman kecha nimaga telefonni ko'tarmadiz man kecha do'stim bilan tennis o'ynayotgan edim shu munosabat bilan telefoninizni ko'tara olmadim 탁구라는 것은, yani, 탁구 대기하는스톨테니스에 도르길 하 다음 문장을 봅시다. 엄마하고 아이스크림을 먹고 있었어요. 여러분 아이스크림 좋아하시죠? 네, 송시도 많이 좋아해요. 그런데 이번 여름에 코로나 바이러스 때문에 아이스크림을 못 먹고 있어요. 여러분도 단분과 드시지 마세요. 아, Azizlarsam m a 야 o j n e l i y a k o s i i u g n s u k u l a d e yurtumizda. koronavirus pandemiyasi tufayli мороjeniyni vaqtinchalik keyinchalik yeyish yeganingiz ma'qul bo'ladi deb hisoblayman demak gapimizni tarjimasiga qaytyapmiz mokko soyo oyim bilan birgalikda мороженое yeyayotgan edim aynan o'tgan zamonda ma'lum bir vaqti oralig'ida ma'lum bir harakat harakatni xarakeyot, bajarayotganda ishlatasiz hayotho tushundik a yoi yonsaunhn demak bizda nimalar bor ekan amaliy praktika qilishimiz uchun ba'zi bir gaplarimiz bor choponja hakseng ida ya'ni talaba bo'lish bo'lmoq haksnyo u talaba ekanku demak he savondan keyin shi degan grammatika chiqdimi shi bu hurmat grammatikasi hisoblanadi da keyingi darslarimizga siz bilan shi to'g'risida batafsil to'xtalamiz hesavoni shineyo ishchi ekansizku hesavonni odatda korxona ishchilari ofis ishchilariga nisbatan qo'llasangiz to'g'riroq bo'ladi таta munjan münca, hangogo parmi chotta yon hangoge

ya'ni koreys xalqi odatda insonlarni ko'nglini ko'tarish uchun juda yam ko'p maqtashadi hangugo parimi chotta koreys tilida talaffuziz yaxshi va to'satdan hayratlanyapmiz hangugo parimichoneo koreys tilida talaffuzi zo'r ekanku yoki yanada hurmatda qilsak hangugo parmicho koreys tilida talaffuzi zo'r ekanku deb hurmat formasida aytyapman

kiga kishineyo kiga kidaaa bo'yi uzun degani demak kiga kishineyo bo'lsa bo'yiz uzun ekanku o'tirgan holatda sizni ko'rgan bo'lsa to'satdan tursangiz bo'yizni uzunligini his qilganda ishlatiladi та chinguga manta chinguga manda do'stim ko'p degani chinguga manneyo do'stlariz ko'p ekanku hmm, deb gapni de tussangiz bo'ladi 그 다음에 집이 학교에서 가깝다. 우이, 우이엔 마키타프단 약한. 야니, yani 마키타프야. 약한. 마노스기드야. 드. 네, 막 집이 학교에서 가깝네요. 우이에서 마키타프단 약한. 이건쿠 큐. 니트르지마 클라스. 딱 네, 여러분 여기 지금 대화가 나왔는데 대화에서 현중씨랑린다씨가 서로 이야기를 하고 있어요. 다음에 대화문에서 출다. 대화다. 경중블라인데블블들간 가플샵트립다. 자, 일단 선생님이 쭉 한번 읽어 보고 그다음에 같이 번역을 해 드릴게요. 전 뵙겠습니다. 저는 김형준이라고 합니다. 린다가 대답을 해요. 안녕하세요. 저는 린다예요. 미국에서 왔어요. <릉> 경준이 말해요. 미국 어디에서 왔어요? 아, 린다 씨가 대답을 해요. 애틀랜타에서 왔어요. 언제 한국에 왔어요? 3개월 전에 왔어요.그런데 한국어를 잘하시네요.미국에서 조금 배우고 왔어요.지금은 고려대학교에서 한국어를 공부하고 있어요.네 여러분 보셨죠 자, 이제 번역을 한번 해드릴게요.브랜치 골계 암나 홀사만하 a r d y 양기 인 선드 브랜치 마트 골계 스다처음 뵙겠습니다.버라스는 슬라디 앤 스마컬.저는 김형준이라고 합니다. o'zini tanishtiryapti ya'ni mening ismim kim honjun mani kim yongjun deb atashadiino migu eso vassoyo deb javob berdi lindamiz salom mani ismim linda amerikadan kelganman tabiiyki xonjun so'rayapti migu oda amerikani qayeridan kelgansizatlantaoassoyo atlantadan kelganman kuyonjon javob beryapti onan vassoyo qachon koreyaga kelgansiz desam vassoyo uch oy oldin kelganman kuyonjon javob beryapti ha lekin koreys tilini juda ham zo'r bilarkansiza bugun o'tgan qo'shimchamiz ya'ni hayratlanyapti sababi linda amerikalik amerikalikda to'satdan koreys tilida gapirishda hayratlanmasdan iloji yo'q bo'ladi

세 명이 지금 서로 대화를 하고 있어요. 안녕하세요 선배님. 이쪽은 제가 지난번에 말씀드린 니콜라 씨입니다. 허철 씨가 얘기를 해요. 아 그래요. 만나서 반갑습니다. 저는 최호철입니다. 니콜라 씨가 대답을 해요. 안녕하십니까. 저는 니콜라라고 합니다. 허철 씨 다시 물어봐요. 지금 대학원에서 공부하고 있죠? 네, 나중에 한국어학과 교수가 되고 싶어서 한국어 교육학을 전공하고 있습니다. 대학에서도 한국어를 전공했습니까? 아니요, 대학 때 전공은 한국어가 아니라 이탈리아였습니다. 앞으로 잘 부탁드립니다. 라고 대화를 끝났죠. 네, 막 기다리지만, 번역 여러분.

ya'ni bu taraf men sizga o'tgan safar aytgan nikola deyapti ha kire yo' shundaymi mana panga ismnida tanishganimdan xursandman choni chiyoch imida mani ismim chiyo chol salom choni nikola ragohamnida mani nikola deb atashadi hozir magistraturada o'qiyapsiz shundaymi bo'lib ketyapti nenajuga hangugo keyinchalik korey tili fakulteti domlasi bo'lishni xohlaganim uchunxuddi domlangizdek hanguo ku koreys tili pedagogika fakulteti mutaxassisligida o'qiyapman deyishingiz mumkin bo'ladi

bakalavriatda koreys tilini mutaxassislikda o'qiganmisiz yo'q bakalavriat davrida mutaxassisligim koreys tili emas italyan tili edi kelajakda menga yaxshi munosabatda bo'lishingizni xohlaymanyyo azizlar apro calpta iborasi korey tilida judayam ko'p qo'llaniladi

1년 전에 워싱턴 대학교 동아시아 학과를 졸업했습니다. 한국어와 한국, 공부했고, 한국 역사를 공부했고, 일본어도 좀 배웠습니다. 지금은 고려대학교에서 한국어를 공부하고 있습니다. 한국어는 어렵지만 정말 재미있습니다. 제 꿈은 외교관이 되는 것입니다. 앞으로 한국어 공부를 더 열심히 할 것입니다. 그리고 한국 문화도 많이 배우고 싶습니다.

Orzuyem, Abiro, stiline, grigo, munado, mani orzuyim diplomat xalqaro elchi bo'lishdir to kelajakda koreys tilini yanada astoydil o'rganmoqchiman grigo hango munadova koreya madaniyati madaniyatini ham ko'p o'rganishni xohlayman onil soben, yogi kia Bugünkü darsimiz shu yergacha edi uyda astoydil shug'ullanib korey tilida bemalol erkin ravon gaplashishni tilakdoshiman